Otasizlik nima ekanini bilasizmi? Otasizlik bu ikki qanotingdan birini yo'qligi. Otasizlik bu sen suyana olishing mumkin bo'lgan yelka yo'qligi. Otasizlik bu sen kech kelganingda senga dakki beruvchi inson yo'qligi. Otasizlik bu senga asl muhabbatni anglatuvchi inson yo'qligi. Otasizlik bu eshik ochilganda bugun uyda nima ovqat deb so'rovchi inson yo'qligi. Otasizlik bu seni birov xafa qilganda senga yon bosuvchi inson yo'qligi. Otasizlik bu bir marotaba bo'lsa ham ota o'g'il, ona qizim degan so'zni eshitishga zor bo'lish. Otasizlik bu ming yomon bo'lsang ham faqat seni deyovchi inson yo'qligi. Otasizlik bu diliga qancha azor bersang ham faqat bolam uchun deb mehnat qiluvchi inson yo'qligi. Otasizlik bu uxlasang-yu tushda otang bilan qolib uyg'onishdan qo'rqishing. Otasizlik bu faqat suratiga qarab ovunishing. Otasizlik bu o'zing hali yosh bo'la turib oila mas'uliyatini o'z zimmangga olishing. Onangni himoya qilishing, ukalaring, opalaringga o'zing otalik qilishing. Kechalari yig'lab, kunduz hammasini ichingga yutishing. Onangni senga bildirmay yum-yum ko'z yosh to'kishing. Otasizlik bu hujjat to'ldirayotganingda otang kez degan joyni bo'sh qoldirib ketishing va senga eng kerakli vaziyatlarda maslahat beruvchi inson yo'qligi. To'yingda yana bir insonning fotihasi yetishmasligi. Ko'chada otangga rahmatlar aytilganda ichingda dunyolar qulashi. Otasizlik bu otasi bor insonlarga havas bilan termulishing. Otasizlik bu juda qiyin. Otasi yo'q qizlar otasidek mehr beruvchi insonni, otasi yo'q yigitlar esa otadek do'st bo'la oladigan qadrdonni qidirishar ekan. Otasi yo'q insonlarni xafa qilmang, chunki sizdan oldin ularni hayot xafa qilib bo'lgan. Otajon, sizni sog'indim.